Salom do'stlar, sizlar bilan men Newgamer. Do'stlar, bugun mazza qilib Minecraft o'ynaymiz. Hozir o'ynaymiz. 1 minut. Do'stlar, mana hozirchalik aniqlarim yo'q, lekin mototsiklim bor. Hozir narsaga boramiz. Uyga nima paydo qildi? Bu tosh deb tasavvur qilamiz. Ye. Do'stlar, mencha skelet bor hozir. Shuning uchun hozir 1 minut uxlab chiqamiz. Mazza qilib hozir uxlaymiz biz. Shunaqaroq gapiradi. Kechqurun bo'lsin. Ungacha biz nima qilamiz? Maylar tanishtiraman mana bay. Endi qanaqa chiqaman? Mayli hozir chiqaman. Bunaqa уже podval bitmagan, hali narsalar olib kelishim kerak. Boshlarda turmaydi. Emas. Mayli, chiqsam bo'ladi. Do'stlar, loy blokda taniydi. Ana, bitti. Endi kechqurun tushdi, endi uxlaymiz. Hozir uxlab. Hozir do'stlar, 1 minutgacha uxlab olay yana. Do'stlar, men Herobrunga aylanib qoldim. Endi qanday qaytaman? Do'stlar, afsuski mayli. Yomonlim bo'libdi endi mayli. Do'stlar, mayli endi sekin boramiz qishloqlarni yoniga qo'rqitib yubormaslik uchun. Ya, qochinglar, Herobrun keldi, qochinglar. Yo'q. Qochinglar, Herobrun keldi. Do'stlar, men kim bo'lib qoldim? Qishloqqa? Qishloq bo'lib qoldim do'stlar. Do'stlar, men qishloqqa aylanib qoldim. Ular qishloqqa tegmas ekan, lekin yaxshi. Bir tarafdan yomon. Mayli, uxlab tursam qaytib qolsam. Mayli, uyga kirib uxlay. Deyapman. Do'stlar. Do'stlar, mayli uxlab turaman. Qaytib qoladi menimcha. Do'stlar, yaxshi narsa odamga aylandim. Hozir akam menimcha video chiqaradi, ya'ni PUBG Mobile haqida. Xo'p, xayr, like bosib obuna qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr, video tugadi.